Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ertalabdan ishni boshlab ekanmiz, xudo xohlasa. Mana bu komplektimizni орех och jigarrang rangida Marg'ilon shahriga chiqarib yuboramiz hozir, xudo xohlasa. Mana temir qo'ziqorin fasonimizdan zakaz berishgan komplekt. Ko'rishingiz mumkin, chiroyli holatda berib yuboryapmiz. Sifatlari, xohlasa, zo'r, uyaltirmaydi. Zichliklari ham moshina. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Har xil ranglari bor, xudo xohlasa. Anaqa mix, seri, choco, ichkarida мокрый, mana bunaqa yog'och ranglari ham bor. Kerak ekranda nomerlar bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, uyingizgacha sifatli holda yetkazib beramiz, xudo xohlasa.